23 500 lik avtomobilimizni o'zinglar ko'rib, bitta baho beringlar. Qarshinglarda Nevo A07 Changan brendiga tegishli avtomobilimiz 2025 kuzovda hamda 1000 km benzinda, 180 elektrda yuradi. Avtomobilimizni pulti o'zgacha ko'rinishda dizayn qilingan. Ruchkalari chiqadi, слепой zonalari hamda безрамочный oynalari, боковой обогрев lari hamda 360 kameralar bilan jihozlangan. Avtomobilimizni bagaji sig'imi aqlga sig'maydigan darajada juda ham katta hamda 540 litrni tashkil qiladi. 23 500 lik avtomobilimizda ham head-up displeysi bor. Salonni e'tibor qaratinglar, вообще zo'rda. Коричневый rang bilan dizayn qilingan, panorama tomlarini qaranglar. Gidravlika rul, обогрев, обдув tizimlari ushbu avtomobilimizda bor va hamda беспроводной зарядка, ikkita подстаканчик hamda full наворот da avtomobilimiz. 23 500 ga bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Avtomobilimiz sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, biz siz bilan bog'lanamiz.